nima git kelib qoldingiz? O'zim shunchaki. Bu shunchaki, shunchaki. Nima? O'shundan boshqa so'zni bilmaysizmi? Xo'sh, nimaga chaqirding? Mani kechiring. Man juda ham afsusdaman qilgan ishimdan. O'shanda boylik mani ko'zlarimni ko'r qilgan ekan. Menga bo'lgan sof sevgingizni ko'ra olmadim. Sizni azoblarga yolg'iz tashlab ketdim. Qilgan ishlarimdan pushaymonman. Hammasini boshidan boshlamoqchiman. Bir marotaba imkon bering. Iltimos. Sizni sevaman. Sizsiz yashayolmayman. Buni bilasiz. Sizsiz yashayolmayman. Juda ham qattiq sevaman. Seni sevaman. Yuragimda faqat sensan. Seni sevaman. Xayolimda faqat sensan. Seni sevaman. Yo'llaringga intizorman. Seni sevaman. Nega meni buncha qiynaysan? Sen moylikni topding, lekin meni yo'qotding. Sen meni sevmading, shunchaki aldading. Hali ham yodimda yolg'on so'zlaring, yuzimga ko'rinib turgan shahlo ko'zlaring. Har kuni xayrlashuv oldidan sevaman derding. Birga bo'lamiz deya va'dalar bergandim. Va'dalar bergandim. Nahot yolg'on, sevging yolg'on, seni so'zlaring. Mehring yolg'on, qora ko'zlaring. Va'dalar yolg'on, chiyor. Sevgisi ham yolg'on, chiyor. Va'dalar bo'ldi yolg'on. Mana sevgim marmon. Seni sevaman degan sevgisi yolg'on, chiyor. Sen moylikni topding, lekin meni yo'qotding. Sen meni sevmading, shunchaki aldading. Hali ham yodimda yolg'on so'zlaring, yuzimga ko'rinib turgan shahlo ko'zlaring. Har kuni xayrlashuv oldidan sevaman derding. Birga bo'lamiz deya va'dalar bergandim. Va'dalar bergandim. Hali ham yodimda sen ila o'tgan kunlar. Hali ham yodimda sen ila o'tgan tunlar. Sensizlikka o'rganib qoldim. Hayotimga qaytmagin iltimos. Meni quchgan armonlar emas, xotiralar qiynaydi xolos. Unday bo'lsa boshqa turmushga chiqqanim bo'lsin. Keyin afsus qilmaysizmi? To'g'ri, sizni ko'p aldadim. Lekin xudo guvoh, sizni sevganim rost. Afsus, qadringizni juda ham kech bildim. Lekin esingizda bo'lsin, sizni bir umr sevaman. Sizga bo'lgan sevgimni bir umr yuragimda, qalbimda saqlayman. Yana kulyapsizmi? Nimaga kuldingiz? Sen ketgandan so'ng yuzimdan tabassum ham ketgan edi. Mana yana qaytding. Endi bir umr seni ustingdan kulib o'taman.